Dzień dobry. Dzisiaj z Wami jest Nadejda Makkamowa i na dzisiejszą lekcję przygotowałam dla Was nazwy zawodów. Assalamu alaikum, aziz dostlar. Sizlar bilan Nadejda Makkamova va bugungi darsga men sizlarga professiyalar kasblarini nomlarini tayyorlab qo'ydim. Demak, polyak tilida. Qanday qilib kasbni nomini aytish mumkin? Ma'lumki, polyak tilida jinslar bor. Demak, erkak jinsi va ayol jinsi. Va albatta noaniq neutral jinsi ham bor. Lekin biz kasblar uchun ikkita jinsini ishlatamiz. Erkak va ayol. O'qituvchi, masalan, nauchichel erkak kishi bo'lsa, ka qo'shilsa esa ko'p holatlarda ka qo'shsangiz bu ayol kishini bildiradi. Demak, nauchichelka bu ayol o'qituvchi. Nauchichel nauczycielka. Jestem też waszą nauczycielką języka polskiego. Mien ham sizlarni ayol oktuchingizman polyak tilidan. Demak, miejsce pracy to jest szkoła. Szkoła jest miejscem pracy nauczyciela. Demak, maktab bu oktuchini ish joyi. Miejsce pracy bu ish joyi. Szkoła bu maktab. O'quvchi. Uchen. Uchen bu bola, o'g'il bola o'quvchi. Uchen va uchennitsa qiz bola o'quvchi. Uchennitsa. Nauchichele uchą uchniów. Nauchichele uchą uchniów. Demak, o'qituvchilar o'quvchilarga dars beradilar. Uchą bu o'qitadilar, dars beradilar. Nauchichele uchą uchniów. Demak, bitta ildiz bu yerda. Uchta so'zga bor. Bitta ildiz. Demak, uch. Uch ildizi bu ana shu nauchichel, uchiche, uchin, uchennitsa har bir sana shu so'zlarni ildizi. Demak, nauchichele uchą uchniów. Uchniów bu yerda ko'plikda turibdi. Uchni. Uchni demak o'quvchilar. Bu yerda jins noma'lum, demak qo'shma jinslar bo'lsa uchni. Uchniów. Kogo? Uchniów. Bu yerda qaysi kelishikda turganini siz o'ylab ko'ring. Uchniów. Kogo uchą? Uchniów. Doktor, demak doktor masalan qanday bo'ladi? Demak shifokor. Shifokor lekarz deb ataladi. Lekarz. Erkak kishi lekarka. Ayol kishi. Lekarz, lekarka. Masalan, doktorlar yoki shifokorlar demoqchi bo'lsangiz, lekarze deysiz. Lekarze bu ko'plikda. Miejsce pracy, shpital. Ish joyi, kasalxona. Shpital bu kasalxona. Demak, zavod vymaga dvugih studiyov. Demak, bu kasb judayam ko'p bilim, judayam ko'p ta'limni talab qiladigan kasbdir. Vymaga bu talab qilish. Zavod vymaga dvugih studiyov. Bu yerda zavod uchinchi shaxs rolida o'rnida kelyapti. Vymaga esa bu demak fe'lni tuslanishi. Vymagach so'zidan olib kelingan. Vymagach, vymaga. Na przykład on vymaga, zavod vymaga. Pielęgniarz. Pielęgniarz. Demak, bu mana shu hamshirani erkak kishi. Erkak kishisi, masalan, hamshira ayol kishi bo'lsa, pielęgniarz bu erkak kishi. Pielęgniarka bu hamshira, bu ayol kishi. Pielęgniarka, pielęgniarka, pielęgniarz. Miejsce pracy to jest szpital. Demak, ish joyi bu kasalxona, szpital. Zawody medyczne są ciekawe. Demak, tibbiyot kasblari judayam qiziqarli. Ciekawe bu qiziqarli esingizda bo'lsa. Zavody medyczne bu med kasblar, tibbiyot kasblari. Arxitektor, arxitektor. Erkak arxitektor bu arxitekt. Arxitekt, ayol arxitektor bu arxitektka.
Architektka. Architektka. Zawód jest dobrze płatny. Zawód jest dobrze płatny. Płatny, bo jak się pulli. Demek jak się pul beradigan kasp. Siz şu kasp tufayli judayam yaxshi pul ishlaysiz. Evropada masalan. O'zbekistonda bilmadim. Vymaga siedzenia przez papierami. Vymaga siedzenia przez papierami. Demak, papiery bu qog'ozlar. Judayam mana shu ko'p qog'oz qog'ozchilik qog'ozlarni oldida o'tirishni, qog'ozlar bilan o'tirishni talab qiladi. Ana shu kasb. Vymaga. Demak, talab qilmoq. Vymaga. Siedzenia, o'tirishni przez papierami. Demak, qog'ozlar bilan ko'p o'tirishni talab qiladi. Informatik. Erkak kishi informatik. Informatika o'qituvchisi bo'lsa ham. Informatichka. Ayol kishi. Informatichka. Informatik. Zavod jest bardzo ciekawy. Judayam qiziqarli. Kasb. Vymaga siedzenia przez komputerem. Vymaga siedzenia przez komputerem. Demak, komputerni oldida o'tirishni talab qiladi. Oshpaz. Kucharz. Kucharz. Erkak kishi. Kucharka. Ayol kishi. Kucharka. Kucharz. Bardzo popularny zawód. Bardzo popularny zawód. Miejsce pracy kuchnia. Demak, judayam keng tarqalgan kasb hisoblanadi. Kucharz i kucharka. Va oshxona, kuchnia, oshxona bu ularni ish joyi. Miejsce pracy. Raqqos. Tancerz. Tancerz erkak kishi. Tancerka ayol kishi. Zawód artystyczny. Artystyczny zawód. Demak, artistlarny, artistik kasb hisoblanadi. Ciężka praca fizyczna. Ciężka praca fizyczna. Demak, judayam qiyin kasb hisoblanadi. Judayam ko'p odam qimirlash kerak shu kasbda. Fizyczna ciężka praca. Qo'shiqchi. Piosenkarz. Erkak kishi uchun piosenkarz va piosenkarka. Piosenkarka. Demak, qo'shiqchi ayol kishi va qo'shiqchi erkak kishi. Miejsce pracy to sala. Sala bu zal. Demak, sala konsertowa, desak ham bo'ladi. Sala konsertowa bu konsert zali yoki scena, sahna. Miejsce pracy. To jest sala koncertowa albo scena. Pianista. Pianista. Bu erkak kishi. Pianistka. E'tibor bering. Ka qo'shildi. Bu ayol kishi. Miejsce pracy. To sala koncertowa albo filharmonia. Filharmonia. Filharmonia bu filharmonia. Demak, zawód wymaga siedzenia przez pianinem. Siedzenia przez pianinem, bu degani, ana shu pianina oldida ko'p o'tirib chalishni talab qiladi. Pianistni kasbi. Ibora bor, ana shu pianina bilan bog'liq. Shed sobie przed pianinem. Shed sobie przed pianinem. Bu degani boshqalarni ishiga aralashma. O'zingni pianinangni bajar, o'zingni ishingni bajar va boshqalarni ishiga aralashma. Shed sobie przed pianinem. Aktor. Erkak aktor. Aktorka. Ayol aktrisa. Demak, aktor. Aktorka. Miejsce pracy to scena teatru albo w kinach. Ularni ish joyi bu teatr sahnalari yoki kino. Scena teatrów. Scena teatru albo w kinach oni pracują. Malarz. Malarz bu rassom. Erkak kishi, malarka bu ayol rassom. Zawód wymaga dużo talentu. Demak, dużo talentu, bo judayam katta talentni talab qiladi. Bu kasb, ten zawód. Endi, jest jeszcze jeden zawód, to jest malarz pokojowy. Pokojowy malarz, mana tepada
ko'rib turganingizdek, u bo'yoqchi. Demak, xonalarni, uylarni bo'yash bilan shug'ullanadi. Bo'yoqchi. Muzik, muzikant, erkak va muzichka ayol kishi. Muzichka i muzik. Muzika so'zi bu o'zi musiqa degan so'z ma'nosini anglatadi. Muzika jest muzik i muzichka. Trzeba mieć talent muzyczny, śpiewać lub grać na instrumencie muzycznym. Demak, musiqali talent bo'lish kerak, musiqaga nisbatan. Qo'shiq aytib bilish kerak, qo'shiq aytib bilish kerak yoki qanaqadir musiqa instrumentlarga o'ynab bilish kerak, chalib bilish kerak ana shu instrumentlarni. Miejsce pracy to scena. Oczywiście, że to jest scena. Iż joylary bu sahna. Niektóre zawody mają tylko formę męską. Demak, bazy kasplarni nomi faqatgina erkak jinsiga ega. Ayol jinsi yo'q. Na przykład, inżynier. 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 Demak, inżynier kasbi faqatgina erkak shakliga ega. Miejsce pracy to budowa. Budowa bu qurilish, yoki ana shu qurilishni proyektsiyasi. Va ikkinchi so'z prezident. Prezident ham erkak jinsida keladi faqat. Miejsce pracy to rząd. Rząd bu davlat boshqarmasi. Demak, boshqaruv, davlat boshqaruvi yoki parlament desangiz ham bo'ladi. Rząd. Endi ayol kishini qanday qilib, masalan, ayol kishi injener yoki ayol kishi prezident deyish mumkin. Faqatgina pani so'zini qo'shsangiz bo'ladi. Masalan, pani prezident, xonim, prezident xonim, pani prezident, pani injener va injener xonim degan ma'noga keladi. Pani prezident, pani injener. Pilot. Erkak kishi uchun. Demak, pilot bu samolyotni boshqaradigan odam. Pilotka, pilotka bu ayol kishi. Miejsce pracy kokpit samolotu. Kokpit samolotu. Kokpit bu samolyotni uchi. Demak, uchida o'tirib pilotlar o'sha samolyotni boshqaradi. Kokpit so'zi. Bu kokpit so'zi o'zi ingliz tilidan olingan kokpit. Demak, ingliz tilidan polyak tiliga olingan so'z kokpit bo'ladi. Fermer. Po polsku to jest rolnik erkak kishi uchun va rolnichka ayol kishi uchun. Demak, miejsce pracy to pole, dala i vieś. Vieś. Demak, vieś bu qishloq xo'jalik bilan bog'liq, masalan, shunaqa maydonlar, qishloqni maydoni yoki qishloqni dalalari. Ana shunday ma'noga ega. Vesh. Futbolchi. Pivkash. Pivkash. Demak, erkak kishi uchun. Pivkarka ayol kishi uchun. Ayol kishi futbolchi va erkak futbolchi. Pivkash, pivkarka. Endi, pivka nojna bu o'zi futbol o'yini. Futbol, polyak tilida futbol deyilmaydi. Pivka nojna deyiladi. Lekin futbol desangiz ham ular tushunadi, chunki futbol so'zi bu standartlashgan universal so'z hisoblanadi. Bu ushbu o'yin uchun. Lekin polyak tilida Polshada ayniqsa pivka nojna deyiladi. Pivka nojna. Demak, nojna bu oyoqniki, oyoqizniki. Pivka bu to'p, mana shu tepaydigan to'p hisoblanadi pivka. Pivka nojna esa oyoqni to'pi degan ma'noga ma'noni bildiradi. Miejsce pracy to boisko. Boisko bu ana shu futbol dalasini nomi. Boisko. Artista. Artistka. Demak, artista, artistka, turista, turistka bular ana shu shakllar erkak jinsi va ayol jinsi. Artista bo'lsa, oxiri aga tugasa ham pianista, pianistka isingizda bo'lsa, ular ham xuddi shunday edi. Aga tugasa ham, lekin erkak kishi otini, erkak kishi jinsini bildiradi. Demak, erkak artist, artista bo'ladi
va erkak turist turista bo'ladi. Turist yoki artist bo'lmaydi. Shuni eslab qoling va chalkashmang. Ayol jinsi esa ayol shakli bu artistka, turistka. Emerit bu pensioner, pensiyaga chiqqan va nafaqaga chiqqan odamlar. Emerit bu erkak kishi. Emeritka bu ayol kishi, nafaqaga chiqqan odamlar. Emerit, emeritka. Urzędnik, urzędniczka. Urzędnik bu ofis ishchisi. Urzędnik, albatta erkak kishi. Urzędniczka bu ayol ofis ishchisi. Va albatta Polshada urząd degan bir jamg'armalar bor. Bu migratsion ofislar hisoblanadi. Urząd. Demak, siz qanaydir o'zingizni legalizatsiya bo'yicha hujjatlarni tayyorlaganingizda mana shu urzondga borib etib topshirasiz. Urzond, masalan, Mazovetskiy bor, ana shu eng ana shu migratsion ofisni kattasi, boshlig'i urzond Mazovetskiy. Ana shu urzondlarga, urzondlarni ishchisi ham urzandnik bo'ladi. Urzandnik, urzandnichka. Chunki u migratsion ofis, qanaqa ofis bo'lsa ham, baribir u ofis, shirkat. Pravnik, pravnichka, demak bu yurist. Pravnik, pravnichka. Erkak va ayol yurist. Bugungi kunga tamom va bugun siz kasblarni polyak tilida qanday aytishni o'rgandingiz. Agar siz ana shu kasblardan birida ishlasangiz, albatta kommentariyda qoldiring, kim bo'lib ishlaysiz, lekin polyak tilida. Masalan, ya jestem nauczycielką. A kim jesteś ty? Napisz to w komentarzach. Do widzenia!